Hozir kunimizda birodarlar jamiyatdagi eng katta biz uchun zararli bo'lib turgan ishlardan bittasi oilalarimizda farzandlarimizni tarbiya ola olmasligimiz. Mana ikkita Ramazonning o'rtasi, Ramazondan Ramazonga borishgacha to'ylar boshlanadi. Ko'pchiligimiz mana shu o'rtada tez to'y qilamiz deymiz, Ramazongacha qutilib olamiz, boshqa ishlarni qilamiz. Birodarlar, biz to'y qilayotganimizda bizning maqsadimiz bu bolamiz, qizimiz voyaga yetsa tezroq buni uzatib bundan qutulish bo'lmasligi kerak. O'g'il bo'lsa buni tezroq uylantirib bo'ldi, boshini bitta qilib qo'ydim, ro'zg'orni alohida qilib qo'yaman degan tashvish bo'lmasligi kerak. Bizning tashvishimiz mana shu farzandlarimizning oilasi baxtli, saodatli oila bo'lishiga harakat qilishligimiz kerak. Bizning maqsadimiz mana shu bo'lishligi kerak. Biz bulardan qutulishlik bo'lmasligi kerak. Hozir odamlar farzandidan tezroq qutulishni harakatini qiladi. Tezroq uylantirib qo'ysam, tezroq uzatsam bo'ldi, qutuldim, bitta bola tug'ib bersa bo'ldi degan fikr ming afsus hozirgi kunning musulmonlarini boshlarida aylanayotgan fikrlardan bittasi. Mo'min musulmon inson farzandidan tez qutulib, bularni tashvishdan tezroq qutulish emas, balki ularni oilaviy hayotga bir-biriga chidamli bo'lib, bir-birini sinoviga sabr qilib yashaydigan holatga olib kelishligimiz kerak. Nima uchun ajrimlar ko'p? Ajrim masalasida birodarlar juda hozirgi kunimizda ko'p uchrayapti. Bu bizning eng katta og'riqli nuqtamiz mana shu. Chunki islomga amal qilishlik yo'q oilalarda. Oddiy misolni aytamiz. Yaqinda bir joyga shunaqa bir katta janjalga kirib chiqdik. Qaynota bilan kelinni o'rtasidagi bo'layotgan janjal. Kelin bolamiz baraka topsinlar, kelin bo'lib tushganlarga 10 yil bo'lgan ekan, 3 ta farzandlar bo'lgan ekan. Bir dona o'g'ilga kelin bo'lib tushganlar. Yigitimiz shunaqa sodda ekanki, biz uni tili bo'lmasa kerak deb o'yladik. Chunki u gapirgani yo'q. Faqatgina shu kelin bola gapiryapti. Qaynotaga ham bas kelyapti, qaynonaga ham, mahalla raisiga ham, hammaga o'sha bitta kelinni o'zi bas kelyapti. Eri ham turdi oldida, siz bir qog'oz gapirmaysizmi desa, gapira olayotgani yo'q. Nara berida o'y ovozingni o'chirib qo'yadi, bo'ldi, undan oshiqib o'ta olmaydi. Lekin o'sha yigitni dunyoga keltirgan ota-onasini shu darajada haqoratlaysiz. Balkim aybi bordir. Biz uni aybsiz deyotganimiz yo'q, faqat bo'layotgan odobni ahvoli. Qaynotaga nisbatan, qaynonaga nisbatan bo'layotgan odobni ahvoli. Qiz tarbiya qilayotganlar ko'pi, kechirasizlar-u, qiz tarbiya qilayotmiz. Bizning vazifamiz shu, qizdan ba'zi bir kamchilik, xatolar o'tayotgan bo'lsa ko'z yumishga harakat qilyapsizlar. Qiz tarbiyalayotgan bo'lsangiz, birodarlar, qizingizni odamga o'xshab tarbiyalang birinchi. Xudoni tanitadigan, ota-onani hurmat qiladigan, erni rioyasini qiladigan, erni oldida eriga nisbatan gapirib osiy bo'ladigan qilib tarbiyalamang. Siz qiz tarbiyalayotgan bo'lsangiz, qizingizni odobini, xulqini birinchi chiroyli qilib qo'ying. Ana keyin boshqa tomonga agar iddaoingiz bo'lsa gapirasiz. Birodarlar, hozir ko'p xonadonga kiryapmiz, bu qizlarni, kelinlarni og'zini yop bo'layotgani yo'q. Ba'zi bir insonlarni endi ming afsus nadomat bilan aytamiz. Balki uni ko'rgan odamlar ya bu falonchi ekan, pismadonchi ekan deyishi mumkin, lekin farzandi zurriyotga nisbatan uni berishlik xato. Tarbiya berayotganda mana shu narsalarga e'tibor berib qo'yishligimiz kerak. Qizlarni huquqi himoya qilinmayapti, ayollarga e'tibor bo'lmayapti deymiz. Ayollar haqiqatan ham, agar erlar ayollarni rioyasini qilmayotgan bo'lsa, biz unga qattiq-qattiq gaplarimizni gapiramiz. Lekin endi shunaqa bir zamonda yashayapmizki, bir ayol eri bo'lib turib, boshqa bir erkak bilan xiyonat qilyapti. U erkakni o'zini eri kelib ushlab ursa, uni sudga berib qamataman deyotgan bir zamonda yashayapmiz. Qani shu adolatli bo'ladimi? Shularni oilasini tiklab qo'yishlik adolatdan bo'ladimi, birodarlar? Oilani yarashtirishligimiz kerak. Oilani mustahkam qilishligimiz kerak. Janobi Rasul akram sallallohu alayhi va sallam, ayollardan ba'zi bir qusurlar, kamchiliklar o'tsa, ularni ozoriga sabr qilinglar, af qilinglar, kechiringlar deganlar, lekin xiyonat qilsa ularni kechirib yashanglar demaganlar. Hech qaysi bir jamiyat, hech qaysi bir musulmon, hech qaysi bir ulamo agar eri ayoliga xiyonat qilib turgan bo'lsa, shuni xotin qilib olib yursingan joy biron joyda yo'q. Lekin hozirgi zamonamizda shunaqa odamlarni ko'rayapmiz. Qizi, ayoli, ahli, singlisi g'irt xiyonatni ustida bo'lsa ham olib borib birovni xonadoniga tiqishtirib yotibdi. Yaqinda bo'lgan holat, majlisda gaplashyapmiz.
Xuddi shunaqa bir ayoldan xiyonat sodir bo'lgan, eri olib kelma, yashamayman. Olib kelmagin, eringni men qizingni xiyonat ustida ushlaganman. Mana syomkalari, mana rasmlari desa ham zo'rlik qilib, unga telefon qilib, bunga telefon qilib qizni olib kelib tashlagan. Er haligi qizni uraverib miyasini ketkizib qo'ygan. Shu kerakmi bizga, birodarlar? Urinmaylik. Biroq agar xiyonatda yurayotgan bo'lsa, buzuq bo'layotgan bo'lsa, urinmaylik. Bunga harakat ham qilmaylik, bunga harakat qilgan odam gunohkor bo'ladi. Bir xoin eriga xiyonat qilgan, erini biroz bir mol mablag'i kamroq topib qolganligi uchun, qo'lidan biroz ishi yurishmay qolganligi uchun, o'sha nafsini jila olmasdan ko'chaga chiqib arzimagan ikkita non uchun yoki bitta kalbasa uchun yoki arzimagan ro'zg'or uchun yoki arzimagan latta pitta uchun erini sotayotgan, xiyonat qilayotgan ayollarni kechirmaslik kerak birodarlar. Kechirmaslik kerak. Ha, bu bilan yashagan odam kim bo'ladi birodarlar? Dayus bo'ladi-ku. Shunday toifadagi ayollar bilan yashagan erkak kim bo'ladi? Dayus. Ayolini haromga, zinoga, fahshga yurib turganini bilib turib shunga rozi bo'lib yashagan. Ya endi ertaga ajrashsam nima bo'ladi bu? Degan odam kim bo'ladi birodarlar? Dayus bo'ladi.